Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozmatlari. Bugun haqiqiy rossiyskiy ola parorda. 100% javobmi? Javob. Javob. Mahsulot qancha? Aytib qo'ying. 15 ta eng kami. 15 ta eng kami. Bolasidan tashqari. Bolasi tagida yurganmi deyman-da, mana qarang. Voy voy voy. Mana. Mana, voy voy. Mahsuloti eng kami 15 litrga garantiya. 15 ta. Bo'yi qancha chiqdi? 1,5 metr. 1,5 metr. Buri 50 santi, 1,5 metr, ha? 1,5 metr, 150 santimetr. Shunaqa bo'ladimi? Xo'p, mahsulot 15 litr. Nechinchi qorin bu? Ikkinchi tug'ishi. Ikkinchi tug'ishi. Qochgan, qochmaganligi Bir oy bo'ldi. Ha, novosga qo'yilgan. Qo'yilgan. Va bolasi necha oylik? Xo'p. Bolasi 2 oylik bo'lib qoldi. 2 oylik bo'lib qoldi. Xo'p. Manzil Namangan viloyati Chust tumanida. Telefon raqamingiz 88 88 680 680 81 11 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Narxini endi bitta bomba qilib aytib berasiz, arzon narxda. Men o'tgan safar mana shu ko'p blogerlarda ko'rdim. Xo'p, 70 million, 80 million deb yuboryapti, 60 million deb yuboryapti. Bitta mana shu yerga dodillatib yuboring. 55 million. 55 million so'm. 50 million ozgina kam bor deng, 5 million ayirib tashlang. Onasini emsin, uyingizga kelib maza qilib duo qilib sovib ichsin mana shu molni. Xalq ham olsin, buni faqat fermerlar oladimi? Xalq ham olsin. Bo'ldi, ketdi. Tishini ochib ko'rsating. Tishini ochib ko'rsating mana shu yerga mana. Mana tishi. Mana. Oltita, ha? Mana oltita. Oltita. Joni sog' bo'lsin mana. Akalar, o'zi xafa bo'lmang, bo'yiz bilan teng bo'lib yotibdi o'zi bu bori. Molda yirik bu. Katta mol ekan haqiqatdan. Xaltalari orqasini ko'rsating, oldini deganlarga. Mana. Bo'ylari temayli bo'lib yotibdi o'zi. Mana. Ana yeyishlari, voy jonivor qarang. Jonivor, mana. Yeyishlarini qarang, mana. Butun mollar chishib tashlagan o'tni yeb yotibdi-yu bu. Ovqatda g'arib ekanda o'zi ham. Bo'yi 1,5 metr, mahsulot 15 litrga garantiya, bolasi novvoz, ha? Bolasi nov. Bir oy bo'lgan, qo'yib qo'ygansiz, lekin garantiya yo'q ekanda, значит, bir oylik endi O'zi qilinmagan anig'i hali, yo'q-ku baribir, ha? Lekin qo'yib qo'yilgan, ha? Qo'yib qo'yilgan. Qanaqa, ani urug' qo'yilganmi yo novvoskami? Gollandskiy novosga qo'yilgan. Gollandskiy novvoska. Ha, joni sog' bo'lsin. Olasiz, maza qilib bu mollar ko'pincha ham mahsulotni, ham go'shtni, ha, anisi, chunki sababi u mana shoxi ham borda buni. Bu ham go'shtga ham aytaveradi, mahsulotga ham aytaveradi. Buni sortini mana o'zim mana yozib qoldiraman. Ko'rganingizdek. Bay bay bay. Xaltalar sovish tepishi yo'q. Qilt qilmaydi. Bitta sovib ko'rsatib beringchi. Mana so'z beradi. Bilyapsizmi? To'rttalasi bitta butun. Bitta butun to'rttasi. 15 ta sutga ketdi garantiya. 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 Puli 50 million so'm kam bor. Kelishdik, a? Ketdi xo'p siz uchun. Xo'p. Kelishilgan narxda pulni hammasini kartangizga договорdan keyin tashlasa, dastavka ham qilib beraverasiz. Qilib beraman. Vodiy bo'ylab yoki Toshkent bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Toshkent bo'ylab ham pulini tashlab bersa qilib beravering. Kelishdik, a? Xo'p, boylang buni bo'lmasa, nariginisini ko'rsating. Bo'yiz bilan teng ekan, gap yo'q. Hammasi kichkina mol xasaki qo'yasiz deydi. Mana haqiqiy zotidan. Haqiqiy 100%. Keling, govdingiz bilan teng pashti. 1,5 deyaptilar, bu mo'ljalda 1.60 chiqsa kerak u. Sog' bo'ling. Bo'ldi, sog'. Yo'q, janaman mana. Mahallalar so'raydilar mana. To'rtta ham shovullar tushadi. O'zi shuni o'tirsangiz ham bor, hani shu turishingizga idishi bir xil ekani, idishi kattaligida, qarang. Voy voy voy. Raqsga tushib 15 ta sut beradi. Raqsga tushib. Gap yo'q, mana so'zkalari. Ha, jonivor. Yumshoq. Nol podarka. Bu apparat ham shart emas, buni qo'lda o'zi maza qilib sog'iladigan mol ekan mana. Ha, kamera mana yaqin olib kelsak ham qilt etmas ekan. Yosh bolalar suzish tepishlari yo'q. Garantiyasi bor, ha? Qani, o'zimiznikidan ko'rsating, o'zimiznikidan. Bolasi novoz. 4 kun bo'ldi. 4 kun 4 kun bo'ldi. palladan chiqqan. Sutga aylanganmi? Bugun sutga kirdi. Sutga kirdi. Xo'p, mahsulotni garantiyalari nechinchi tug'ish? Mana shu 3-tug'ish 3-tug'ish. 10 ta sutga beraman. 10 ta sutga berasiz. 10 ta sutga beraman. Qani? Voy jonivor. Bolasi ham tagida yuribdi-da buni. Buni? Молодцы O'zi yomon ekan. Qani, to'rttalasini bitta sog'ib ko'rsatingchi shu turishiga. Birinchisi, Xo'p, ikkinchisi, xo'p, uchinchisi, xo'p. to'rtinchisi. Tepish suzishga garantiya. Qilmaydi va kular Bo'ldi. suv yo'shligini. Qilt etmaydi. Qilmaydi. Dehqonni o'g'li bo'ladi. Tishi yaxshi, ha? Tishini baqa keling mana. Nechinchi qorin bu? Shu ikkinchisi mana tishi. Uchinchisi. Mana 8 kurak endi bu. Jonivor bo'ldi. Mana. Ana, ko'rganingizdek 8 ta bitta bitta yalagan ham bosgan emas ekan, lekin gap yo'q. Bo'yini o'lchadingizmi buni ham? Men o'zi o'lchamizda endi. O'lchangchi, keng mana ushlab turaman. Bitta o'lchab bering mana shu. Videoni uzmasdan bitta ko'rsatib qo'yaylik mana shularga. Matongacha обзор qilib turamiz idishlarini, soskalarni. Turibdi, mana bolani qarang, bolani. Ha, jonivor. Mana novvoscha bolasi. Buni qarang, shirinligini, shirinligini. Belbog'lari boylab qo'yibsiz. To'yda bergan belbog'mi deyman. Qo'rqyapti metrda. Bir 25 ekan bu. Nechi? Mana bir 25. Biri 27 chiqadi, 25 deyapti, mana ko'ryapsizlar o'zlaring. Gap yo'q lekin, молодцы. 2 santimetr kamaytamizku doim, to'g'rimi? Bitta to'g'ri mana. Ha, bitta yurg'izib. Janavar. Bolasi 4 kunlik novvoscha, ha? Novvos bolasi. Uchinchi tug'ish. 10 litr sutga garantiya. Garantiya. Bugun yirik sigir olib kelibsiz ama lekin gap yo'q. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin degan o'sha ola ekan lekin bori. Gap yo'q. Bunisi ham lekin yomon emas. Xo'p, pulini ham endi buni ham yo'lda qilib kelishtirib ayting. Pulini Xo'p, 40 million so'm. O'zinglar kelishib beraman. 40 million so'm. 40 million so'm. Xo'p. Videomiz sal qotib qoldi shekilli. 40 million so'm dedingizmi? 40 million dedi. Bola mana novvoscha. Orqa Bola oldilari sizda hammasi bola zo'r. Bo'ldi, gap yo'q. 40 million so'm emas. Qarang, 38 deng. Qanday? Boring 37 deng, ozgina kam bor deng. Kelib maza qilib shuni 1-2 million so'm so'rab olib ketishsin. Bo'ldi, ketdik. Kelishdik, a? Kelishdik. Mahsuloti 10 taga garantiya. 10 ta garantiya. Tepmaydi, suzmaydi. Javob o'tadi. Bemalol. Ha, bemalol. Bilasiz, bunaqa molni men kanalimga qo'ymayman. Yeb ichishdan jon sog'ligiga garantiya berasiz. Garantiya, bir haftaga. Bir haftaga garantiya, gap yo'q. Xudo xohlasa inshaalloh, manzil Namangan viloyati Chust tumanida, telefon raqamingiz 88lik 680 680 81 81 11 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Telegram, WhatsApp bor. Bor. WhatsApp ham bor. Bor. Gap yo'q. Ana mijozlarga bundan ortiq sharoit qilib berish nima bilmadim. Mana ko'ryapsizlar. Govdasi ham pashta akamizni yelkalarida turibdi o'zi ham ona. Gap yo'q. Bo'ylab qo'yavering. Tezda telefon qilasizlar. Sizlar uchun Lutfulla Moli kanalidan orqalarini ko'rsating deganlarga, orqadan xaltani ko'rsating deganlarga chotiga sig'may ketadigandan bor. Gap yo'q. Mana yelkalarida turibdi deganim, mana yelkalarida turibdi o'zi ham. Gap yo'q mana. Bitta mana shu yerga laykka bosib, подписка bosib yuborsalaring, inshaalloh Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Tezda tarqatib qo'yasizlar buni, katta sigir olaman, zotli deganlarga.